Hurmatli tomoshabinlar, aziz nafaqaxo'rlar va ularning oila a'zolari. Bugungi videomiz siz uchun eng muhim va eng quvonchli yangiliklardan birini o'z ichiga oladi. Ishoning, bu shunchaki bir xabar emas, balki sizning moliyaviy ahvolingizni sezilarli darajada yaxshilaydigan uzoq kutilgan o'zgarishdir. Ko'pchilikning nafaqalar yetarli emasligi, umr bo'yi qilingan mehnatning qadrlanmayotgandek tuyulishi kabi muammolar borligini yaxshi bilaman. Aynan shu sababdan bugungi ma'lumot har biringiz uchun qimmatli. Bu yangilik sizni bevosita yoki bilvosita qamrab oladi va hayotingizga ijobiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Shuning uchun videoni oxirigacha diqqat bilan tomosha qiling. Birorta ham muhim detalni o'tkazib yubormang. Kanalimizga obuna bo'lishni va ushbu videoga like bosishni unutmang. Chunki bu ma'lumotlarning ko'proq odamlarga yetib borishiga yordam beradi. Endi esa muammoning mohiyatiga o'tsak. Avvallari nafaqalar tizimi qanday edi va hozir nima o'zgardi? Ko'plab nafaqaxo'rlarimiz uzoq yillar davomida o'z nafaqalarining inflyatsiya sur'atlariga mos kelmayotganidan, narxlar o'sishi ortidan hayot darajasi pasayib ketayotganini shikoyat qilishardi. Ish stajlari to'liq hisobga olinmayotganligi, ish haqi to'g'risidagi ma'lumotlarning yo'qolishi yoki noto'g'ri kiritilganligi sababli ko'plab fuqarolarimiz o'zlariga tegishli bo'lgan to'liq nafaqani ola olmayotgan edilar. Ayniqsa sobiq ittifoq davrida ishlagan, hujjatlari tartibsiz bo'lgan yoki turli sabablarga ko'ra ish haqi ma'lumotlari topilmay qolgan odamlar ko'p edi. Ular umr bo'yi halol mehnat qilgan bo'lsalar ham pensiya hisoblashda yetarli ma'lumot topilmagani uchun minimal yoki unga yaqin pensiya bilan cheklanib qolishardi. Bu holat albatta adolatdan emas edi va ko'pchilikda haqli norozilik uyg'otardi. Pensiya miqdorini aniqlashda asosiy omillardan biri bo'lgan o'rtacha ish haqi miqdori ko'pincha juda past ko'rsatkichlar bo'yicha hisoblanar. Bu esa umumiy pensiya miqdoriga salbiy ta'sir qilardi. Natijada nafaqaxo'rlar har kuni turli xil iqtisodiy qiyinchiliklarga duch kelishardi. Oziq-ovqat, dori-darmon va kommunal to'lovlar uchun pul yetmasligi ularning asosiy muammosiga aylangan edi. Shu sababli mamlakatimiz rahbariyati ushbu murojaatlarni va ijtimoiy adolat tamoyillarini inobatga olgan holda nafaqalarni hisoblash va indeksatsiyalash tartibiga jiddiy, takror aytaman, juda jiddiy o'zgarishlar kiritishga qaror qildi. Bu o'zgarishlar nafaqaxo'rlarimizning ijtimoiy himoyasini kuchaytirish, ularning munosib keksalik damlashga qaratilgan amaliy qadamdir. Eng asosiy, juda yaxshi yangilik shundaki, hukumatimiz qarori bilan nafaqalarni hisoblashda yangi, yanada qulay va adolat tizim joriy etildi. Bu tizimni shartli ravishda maxsus ijtimoiy qo'shimcha nafaqasi yoki kengaytirilgan indeksatsiya mexanizmi deb atashimiz mumkin. Endilikda sizning umumiy ish stajingiz, ayniqsa uzoq yillik mehnatingiz yanada qadrliroq bo'ladi. Aslida gap shundaki, pensiya hisoblashda ish haqi koeffitsiyenti qayta ko'rib chiqildi va o'rtacha oylik ish haqi miqdorini aniqlashda inflyatsiya darajasini va mamlakatdagi umumiy ish haqi o'sishini to'liq hisobga oladigan mexanizm ishga tushirildi. Bu esa sobiq ittifoq davrida yoki 90 yillarda past ish haqi olgan bo'lsangiz ham, hozirgi pensiya miqdoringiz hisob-kitobda ancha yuqori bazaviy miqdordan boshlanishini anglatadi. Ya'ni eski ish haqingiz hozirgi narxlar va iqtisodiy sharoitga mos ravishda qayta hisoblanadi va shu asosda pensiya miqdori belgilanadi. Bu juda katta o'zgarish, chunki avvalgi tizimda bu qayta hisoblash mexanizmi yetarlicha kuchli emas edi. Kimlar ushbu yangilikdan eng ko'p foyda ko'radi va kimlar xavotirlanishi kerak emas? Eng avvalo uzoq muddatli mehnat stajiga ega bo'lgan shaxslar, ya'ni 20-25 va undan ortiq yil ishlagan fuqarolarimiz bu yangilikdan sezilarli darajada foyda ko'radilar. Bu yangilik ayniqsa pensiyaga 2010 yilgacha chiqqanlar va ish haqi to'g'risidagi ma'lumotlari ancha eski davrlarga oid bo'lganlar uchun juda muhimdir. Chunki ularning pensiyalari avvalgi eski hisoblash usuli bo'yicha belgilanib, hozirgi inflyatsiya darajasini inobatga olmagan holda kamayib ketgan edi. Yangi tizim esa ularning ish haqi koeffitsiyentini sezilarli darajada oshiradi. Keling, bir nechta real hayotiy misollarni ko'rib chiqaylik raqamlar bilan. Birinchi misol, Amina opa, 18 yoshda. U 35 yil davomida maktabda o'qituvchi bo'lib ishlagan. Pensiyaga 2008 yilda chiqqan. O'sha paytda uning o'rtacha oylik ish haqi 200 ming so'm atrofida hisoblangan. Eski hisob-kitob bo'yicha 2008 yil narxlarida. Uning pensiyasi shu asosda taxminan 800 ming so'm edi. Yangi tizim bo'yicha uning o'sha 200 ming so'mlik ish haqi hozirgi iqtisodiy sharoitga mos ravishda
inflyatsiya va o'rtacha ish haqi o'sishi koeffitsiyentlarini qo'llagan holda qayta hisoblanadi. Faraz qilaylik, uning 200 ming so'mlik ish haqi hozirgi kun sharoitida 1 million 500 ming so'mga teng deb qabul qilinadi. Shu asosda Amina opaning pensiyasi 800 ming so'mdan aytaylik 1 million 600 ming so'mga yoki undan ham ko'proqqa oshishi mumkin. Bu degani uning pensiyasi miqdori deyarli 2 barobar ko'payadi. Bu shunchaki bir son emas, balki Amina opaning hayotini tubdan o'zgartiradigan, unga dori-darmonlarni sotib olish, nevaralariga sovg'alar olish, kommunal to'lovlarni bemalol to'lash imkonini beradigan real o'zgarishdir. Ikkinchi misol, Botir aka 72 yoshda. U yarim yil davomida zavodda chilangar bo'lib ishlagan. Pensiyaga 2000 yilda chiqqan. Uning o'rtacha ish haqi o'sha davr uchun nisbatan past bo'lganligi sababli pensiyasi ham taxminan 7 ming so'm edi. Yangi indeksatsiya formulasi uning ish haqi koeffitsiyentini sezilarli darajada oshiradi. Chunki uzoq yillik mehnat staji va ishlab chiqarishdagi og'ir mehnat uning pensiya miqdoriga qo'shimcha ballar beradi. Agar ilgari uning 300 ming so'mlik ish haqi bazaviy hisoblanganda hozirgi 1 million so'mga teng bo'lsa, yangi mexanizm bo'yicha bu ko'rsatkich 2 million so'mgacha ko'tarilishi mumkin. Natijada Botir akaning pensiyasi 290 ming so'mdan 1 million 800 ming so'mga oshishi mumkin. Bu ham uning moliyaviy ahvolini jiddiy yaxshilaydi. U endi o'ziga kerakli muolajalarni olish, farzandlariga yuk bo'lmasdan yashash imkoniyatiga ega bo'ladi. Bu holatda nafaqat ish haqi, balki ish stajining davomiyligi ham muhim rol o'ynaydi. 3-misol Gulnor opa 28 yoshda. U 20 yillik ish staji bilan yaqinda 2022 yilda pensiyaga chiqqan. Yangi tizim u uchun ham foydali. Lekin Amina opa yoki Botir aka katta miqdordagi o'zgarishlar bo'lmasligi mumkin. Chunki u yangi tizimning joriy etilishiga yaqin davrda pensiyaga chiqqan va uning ish haqi ma'lumotlari nisbatan yangiroq. Shuning uchun inflyatsiya darajasi uning bazaviy ish haqi hisobiga kamroq ta'sir ko'rsatgan. Biroq umumiy indeksatsiya va qayta ko'rib chiqilgan koeffitsiyentlar tufayli uning ham pensiyasi bir necha foizga, masalan 5-10 punga oshishi mumkin. Agar uning pensiyasi 1 million 200 ming so'm bo'lsa, u 1 million 26 ming yoki 1 million 320 ming so'mga yetishi mumkin. Bu ham yaxshi yangilik, ammo katta sakrash emas. Bu shuni ko'rsatadiki, yangilik ayniqsa uzoq yillik ish stajiga ega bo'lgan va nisbatan eski tizimda pensiyaga chiqqan fuqarolar uchun katta imkoniyat. Kimlar xavotirlanishi shart emas. Aslida yangilik barcha nafaqaxo'rlar uchun ijobiy. Agar siz yaqinda pensiyaga chiqqan bo'lsangiz va sizning hujjatlaringiz zamonaviy elektron bazalarda to'liq mavjud bo'lsa, ehtimol sizning pensiyangiz yangi tizim bo'yicha allaqachon hisoblangan bo'lishi mumkin. Lekin baribir har bir holat individualdir va tekshirib ko'rish foydadan xoli bo'lmaydi. Kimdir uchun bu o'zgarish avtomatik tarzda amalga oshadi. Kimdir uchun esa kichik harakat talab etiladi. Endi esa ushbu yangi tizimning ba'zi istisnolari, tuzoqlari va unchalik aniq bo'lmagan jihatlariga to'xtalib o'taylik. Bu juda muhim, chunki ba'zi nozik nuanslarni bilmaslik sizni qo'shimcha imkoniyatlardan mahrum qilishi mumkin. Birinchi eng muhim nuqta, hamma uchun ham avtomatik tarzda oshirilmaydi. Ha, to'g'ri eshitdingiz. Ba'zi fuqarolarimiz uchun pensiya avtomatik ravishda qayta hisoblab chiqilib oshiriladi. Bu asosan ma'lumotlar to'liq raqamlashtirilgan, hujjatlari tartibli va yaqin o'tmishda pensiyaga chiqqan shaxslarga tegishli. Ammo agar sizning hujjatlaringiz eskicha, qog'oz shaklida bo'lsa, ish haqi ma'lumotlaringiz elektron bazada to'liq mavjud bo'lmasa yoki siz pensiyaga juda uzoq yillar oldin chiqqan bo'lsangiz, bu jarayon avtomatik tarzda amalga oshmasligi mumkin. Bunday holatlarda sizning pensiya jamg'armasiga murojaat qilishingiz talab etilishi mumkin. Bu tuzoq emas, balki shunchaki tizimning o'ziga xosligi. Elektron ma'lumotlar bazasida yo'q bo'lgan har bir qog'oz hujjatni sizning o'zingiz taqdim etishingiz kerak bo'ladi. Ikkinchi jihat hujjatlashtirish muammolari. Bu eng keng tarqalgan muammolardan biridir. Ko'pchilikning mehnat daftarchalarida xato va kamchiliklar, yozuvlardagi noaniqliklar, shuningdek ish haqi to'g'risidagi ma'lumotnomalarning yo'qligi yoki ularning eskirganligi kuzatiladi. Masalan, kimdir korxonada ishlagan, lekin korxona yopilib ketgan, arxivi yo'q bo'lib ketgan. Bunday holatda ish stajini tasdiqlash uchun boshqa dalillar kerak bo'ladi. Masalan, guvohlarning ko'rsatmalari, kasaba uyushmasi hujjatlari, kofot qog'ozlari yoki boshqa har qanday rasmiy yozishmalar. Ish haqi to'g'risidagi ma'lumotlar yo'q bo'lsa,
pensiya jamg'armasi sizning stajingizdagi o'xshash lavozimdagi boshqa xodimlarning o'rtacha ish haqini hisobga olishi mumkin. Ammo bu har doim ham optimal variant bo'lmaydi. Bu esa pensiya miqdorining pastroq bo'lishiga olib kelishi mumkin. Shuning uchun barcha hujjatlaringizni to'liq va tartibli holda to'plash juda muhimdir. 3-nuancha. Orqaga qaytgan to'lovlar, retroaktiv to'lovlar. Eng quvonchli jihatlardan biri shundaki, ushbu yangiliklar nafaqat kelgusi o'zgarishlarni, balki o'tmishdagi adolatsizliklarni ham qoplashga qaratilgan bo'lishi mumkin. Ya'ni, agar sizning pensiyangiz yangi tizim bo'yicha ancha yuqori bo'lishi kerak bo'lgan bo'lsa, pensiya jamg'armasi belgilangan muddat ichida, masalan, oxirgi 22 yoki 24 oy uchun qo'shimcha to'lovlarni amalga oshirishi mumkin. Ammo bu retroaktiv to'lovlar qaysi muddatdan boshlab hisoblanishi aniq belgilangan bo'ladi va u cheklangan bo'lishi mumkin. Hukumat qarorida qancha muddat orqaga hisoblanishi aniq ko'rsatiladi. Bu har bir holatda bir xil bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun hujjatni diqqat bilan o'rganish yoki pensiya jamg'armasidan aniqlik kiritish muhimdir. Ba'zi hollarda bu muddat sizning arizangiz berilgan sandan boshlanishi mumkin. Shuning uchun kechiktirmaslik kerak. 4-jihat maxsus shartlar va cheklovlar. Ba'zi hollarda agar siz boshqa maxsus davlat imtiyozlari yoki to'lovlarini olayotgan bo'lsangiz, yangi maxsus ijtimoiy qo'shimcha nafaqasi bilan bog'liq o'zgarishlar sizga boshqacha ta'sir qilishi mumkin. Masalan, agar siz nogironlik bo'yicha yoki boquvchisini yo'qotganlik bo'yicha pensiya olsangiz yoki qandaydir maxsus imtiyozli kategoriyaga kirsangiz, bunday holatlarda ikkita to'lovdan qaysi biri foydaliroq ekanligi hisoblab chiqiladi va sizga eng yuqori bo'lgani tayinlanadi. Ikkita pensiya bir vaqtda to'lanmasligi mumkin, lekin siz har doim o'zingiz uchun eng foydali variantni tanlash huquqiga egasiz. Bu ham muhim nuqta. Shuning uchun agar siz shunday maxsus kategoriya ostida bo'lsangiz, albatta pensiya jamg'armasi mutaxassislari bilan maslahatlashing. 5-nuancha o'rtacha ish haqi tuzog'i. Avvalgi tizimda o'rtacha ish haqi ko'pincha pensiya olishdan oldingi oxirgi 5 yildagi eng yuqori ish haqi asosida hisoblanardi. Bu agar siz pensiyadan oldinroq bir necha yil yaxshi maosh olgan bo'lsangiz foydali edi. Ammo yangi tizimda ish haqi koeffitsiyenti butun mehnat stajini qamrab olgan holda hozirgi narxlar darajasiga moslashtiriladi. Agar siz umringiz davomida doimiy ravishda past maosh olgan bo'lsangiz ham, bu qayta ko'rib chiqish mexanizmi sizga ancha ko'proq foyda keltirishi mumkin. Chunki endi o'sha eski past ish haqingiz inflyatsiya darajasida yangilanadi va shu asosda hisob-kitob qilinadi. Bu ayniqsa qishloq xo'jaligida, ijtimoiy sohalarda uzoq yillar ishlagan, ammo maoshlari doim past bo'lgan insonlar uchun katta yutuq. 6-nuancha arizalarni topshirish muddatlari. Agar sizning holatingizda pensiyani qayta hisoblash uchun ariza berish talab etilsa, bu jarayon uchun ma'lum muddatlar belgilanishi mumkin. Muddatni o'tkazib yubormaslik juda muhim. Aks holda retroaktiv to'lovlardan yoki umuman qo'shimcha pensiyadan mahrum bo'lishingiz mumkin. Hukumat qarorlarida yoki tegishli pensiya jamg'armasi e'lonlarida bu muddatlar aniq ko'rsatiladi. Odatda bu muddatlar yetarli darajada beriladi, lekin baribir hushyor bo'lish va ma'lumotlarni kuzatib borish kerak. Xulosa qilib aytganda, yangilik juda ijobiy bo'lsa-da, har bir kishi o'zining individual holatini yaxshilab tushunishi va zarur hollarda o'zi harakat qilishi shart. Endi esa eng muhim qismga, ya'ni siz nima qilishingiz kerakligi haqidagi amaliy maslahatlarga o'tamiz. Bu bosqichma-bosqich ko'rsatmalar sizga yangi imkoniyatlardan to'liq foydalanishga yordam beradi. Birinchi qadam pensiya to'g'risidagi ma'lumotlaringizni tekshiring. Sizning birinchi vazifangiz o'z pensiya to'lovingiz miqdorini va uning tarkibini tekshirishdir. Buning bir necha yo'li bor. 1. Elektron shaklda hukumatning yagona interaktiv davlat xizmatlari portali My.Pankokubuz orqali yoki pensiya jamg'armasining rasmiy veb-saytiga kirib, shaxsiy kabinetingizda pensiya to'g'risidagi ma'lumotlarni ko'rishingiz mumkin. Agar sizda elektron imzo bo'lsa, bu juda oson. Bu yerda siz pensiyangizning joriy miqdorini, uni hisoblash asosini va boshqa ma'lumotlarni ko'rishingiz mumkin. Ba'zi hollarda sizga hech qanday harakat qilmasdan avtomatik ravishda pensiyangiz oshirilganligi haqida xabar kelgan bo'lishi mumkin. 2. Shaxsan tashrif. Agar sizda internetdan foydalanish imkoniyati bo'lmasa yoki elektron ma'lumotlar bilan ishlash qiyin bo'lsa, yashash joyingizdagi pensiya jamg'armasining tuman, shahar bo'limiga shaxsan tashrif buyurishingiz mumkin.
U yerda mutaxassislar sizga barcha kerakli ma'lumotlarni berishadi va pensiyangizning qayta hisoblangani yoki hisoblanmaganini aniqlashga yordam berishadi. Bu eng ishonchli usullardan biridir. Ikkinchi qadam, agar siz o'zgarishlarni ko'rmagan bo'lsangiz, hujjatlaringizni to'plang. Agar pensiyangizda sezilarli o'zgarishlarni ko'rmagan bo'lsangiz yoki o'zingizning holatingizda pensiyaning oshishi kerak deb hisoblasangiz, tegishli hujjatlarni to'plashni boshlang. Bular quyidagilar bo'lishi mumkin. Mehnat daftarchasi, ish haqi to'g'risidagi ma'lumotnomalar agar mavjud bo'lsa, ayniqsa 2005 yilgacha bo'lgan davrlar uchun. Bu ma'lumotnomalar ish joyingizning buxgalteriyasidan yoki arxividan olinadi. Agar tashkilot yopilgan bo'lsa, arxivga murojaat qiling. Diplomlar agar oliy yoki o'rta maxsus ma'lumotga ega bo'lsangiz, chunki o'qish davri ham ba'zi hollarda stajga qo'shilishi mumkin. Harbiy xizmatni o'taganlik to'g'risidagi harbiy bilet. Farzandlaringizning tug'ilganlik guvohnomalari. Ayollar uchun farzand parvarishlash davri ham stajga qo'shilishi mumkin. Nikoh guvohnomasi agar familiyangiz o'zgargan bo'lsa. Ish stajini tasdiqlovchi boshqa har qanday hujjatlar, masalan, arxiv ma'lumotnomalari, guvohlarning ko'rsatmalari. Pasport nusxasi. 3-qadam, yashash joyingizdagi pensiya jamg'armasiga murojaat qiling. Barcha kerakli hujjatlarni to'plagandan so'ng, yashash joyingizdagi pensiya jamg'armasining tuman, shahar bo'limiga shaxsan tashrif buyuring. Mutaxassislarga vaziyatingizni tushuntiring va pensiyangizni qayta hisoblash bo'yicha ariza berish istagingizni bildiring. Ular sizga to'g'ri ariza shaklini to'ldirishga yordam berishadi. 4-qadam, arizani to'g'ri yozing. Arizangizda quyidagilarni aniq ko'rsating. FIS pasport seriyasi va raqami, yashash manzilingiz, telefon raqamingiz, arizaning mohiyati. Mening pensiyamni qayta hisoblash bo'yicha amaldagi qonunchilik talablari asosida ko'rib chiqishingizni va yangi joriy etilgan imtiyozlarni inobatga olib tegishli o'zgarishlarni kiritishingizni so'rayman. Ish stajim va ish haqi to'g'risidagi ma'lumotlarimni qayta tekshirib, menga tegishli bo'lgan qo'shimcha to'lovlarni amalga oshirishingizni so'rayman degan mazmunda yozish mumkin. Ilovalar ro'yxati. Arizaga ilova qilingan hujjatlar ro'yxatini sanab o'ting. Masalan, mehnat daftarchasi nusxasi, dona ish haqi ma'lumotnomasi, dona hokazo, imzo va sana. Arizaning 2 nusxada tayyorlang va 1 nusxasiga qabul qiluvchi xodimning imzosi, sanasi va muhrini qo'ydirib, o'zingizda saqlab qoling. Bu keyinchalik yuzaga kelishi mumkin bo'lgan har qanday muammolarda sizning huquqlaringizni himoya qilish uchun muhim dalil bo'ladi. 5-qadam, kuzatib boring va sabrli bo'ling. Arizani topshirgandan so'ng pensiya jamg'armasi belgilangan muddat ichida, odatda 15 kundan 30 kungacha sizga javob berishi shart. Agar belgilangan muddatda javob olmasangiz, yana bir bor murojaat qiling yoki tuman, shahar pensiya jamg'armasi boshlig'i qabuliga yoziling. Bu jarayon biroz vaqt talab qilishi mumkin. Shuning uchun sabrli bo'ling, ammo o'z huquqlaringizni talab qilishdan uyalmang. Telefon orqali yoki my.gov.uz orqali ham murojaatingizning holatini tekshirishingiz mumkin. 6-qadam, mutaxassislar bilan maslahatlashing. Agar sizning holatingiz murakkab bo'lsa, masalan, ish stajingizni tasdiqlashda jiddiy muammolar bo'lsa yoki pensiyani hisoblashdagi hisob-kitoblarga shubhangiz bo'lsa, mustaqil yuristlar yoki huquqshunoslar bilan maslahatlashishdan tortinmang. Ba'zi nodavlat notijorat tashkilotlari ham bepul yuridik yordam ko'rsatishi mumkin. Bu sizga o'z huquqlaringizni to'liq anglashga va ularni himoya qilishga yordam beradi. Unutmang, sizning haqqingiz sizning himoyangiz ostida. Hurmatli do'stlar, bugungi videomiz orqali sizga nafaqaxo'rlarimiz uchun joriy etilgan juda muhim yangilikni yetkazishga harakat qildik. Bu imkoniyatdan to'g'ri foydalanish sizning turmush darajangizni sezilarli darajada oshirishi mumkin. Bu sizning uzoq yillik mehnatingiz uchun davlatimizning e'tibori va minnatdorligidir. Shuning uchun har biringiz ushbu imkoniyatni qo'ldan boy bermasdan faol bo'lishingizni so'rayman. O'zingiz va yaqinlaringiz uchun ushbu ma'lumotdan foydalaning. Sizningcha ushbu yangiliklar qanchalik muhim? Sizning pensiyangiz qanchalik oshishini kutmoqdasiz? Yoki siz allaqachon bu o'zgarishlarni boshdan kechirdingizmi? O'z fikr mulohazalaringizni, savollaringizni va tajribangizni izohlarda yozib qoldiring. Bu boshqa tomoshabinlar uchun ham juda foydali bo'ladi. Videomiz sizga yoqqan bo'lsa, albatta like bosing va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Bu bizga kelgusida yanada ko'proq foydali va muhim ma'lumotlarni sizga yetkazishda motivatsiya beradi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.